Oqshom ijodkorlarni davramiz boshida sizga tanishtirib o'tsak, demak gazlar bugungi to'yimizga mezbonlik qilayotgan shahrimizni, viloyatimizni eng oldi to'yxonalaridan biriga aylanayotgan Shuhrat bobo tantanalar saroyini ishchi xodimlariga davramiz boshida o'z minnatdorchiligimizni izhor etib o'tamiz. Bugungi oqshomda bir umrlik video tasmalarga muhrlab borayotgan shahrimizni, viloyatimizni eng oldi video studiyasi, eng so'nggi dizayn, eng so'nggi rusumdagi video kameralar bilan jihozlangan, qolaversa bir-biridan malakali video tasvirchilarga ega bo'lgan Artur video studiyasi bugun sizning xizmatingizda. Bilingki, sifatli tasvir bu to'g'ri tanlov. Oqshomni sizning san'atga shinavanda qizingiz Nozima siz bilan birgalikda olib boramiz, demak azizlar.